yo'g'i 1200 dan savdo do'kon tayyor arendachisi bilan sotiladi azizlar. 33 kvadrat birinchi qavat, 40 kvadrat podvali. Tayyor noturar joy. Lokatsiyasi Fayziobod ekskavatorni. Ko'p qavatli domni past qavati. Podval qismiga ham to'pli pollar qilingan azizlar. 33 kvadrat savdo do'kon, tayyor savdo do'kon ijarachisi bilan azizlar. 40 kvadrat yer to'lasi, har bir kvadrati birinchi qavat hisoblanadi. Har bir kvadrati azizlar 1200 dollardan sotiladi azizlar. To'g'ridan to'g'ri egasini nomerlarini qo'yamiz. To'g'ridan to'g'ri egasiga telefon qilinglar. Hatto ana bu ayvonlarga ham hujjatlashtirilgan azizlar. Lokatsiyasi bizaga Fayziobod, bu tomon ekskavatorni, bu avtobaza bir magistral O'shga ketish yo'l azizlar. O'zlaringizni asranglar. Xayr salomat.